Xotira uyg'onsa, go'zaldir. Eshitirish taqdimoti bilan studiyada jurnalist Sayyora Husanova. Assalomu alaykum. Hayot tasodiflarga boy. U qachon, qayerda, kimlarga hamroh etadi, faqat vaqti kelgandagina bilasan. Muhimi shu qizg'in jarayonlarda o'zligini, insoniyligini, asl orzu maqsadingni yo'qotib qo'ymaslik. Bugun xotirlashni istaganimiz betakror san'atkor, o'zbek milliy teatr va kino san'atimizning afsonaviy simolaridan biri. O'zining qat'iyatli ona obrazlari bilan tomoshabinlar mehrini qozongan. Mana shu qizini. Shumi? Yengil kavaleriya-ku. Yo'q. Mayli. Balo bo'lsa ham mayli. Hammay o'zimda. Meni kechiringlar. Onasi, Alimova. Rozi bo'ling qizim. Xo'pmi? Jonimni qo'qay. Kirgin toningiz bo'lay. Xo'p deya qoling. Daraxtni silkitsa yigit yog'iladi. Hammani oldida meni sharmanda qilmang endi. Oyoqlaringizga poyandoz bo'lay. Xo'p dey qizim endi. Xo'p deya qoling. Onaning ko'z yoshini ko'rsam, ko'nglim buzilib ketadi. Mayli, men rozi. Tilingni nakay. Dilingizni og'ritgan bo'lsam, meni kechira qoling qizim, xo'pmi? Rahmat. Bolam. Kuspelgina ko'yni ochiq, yaxshigina qizga o'xshaydi-ku, a? Ko'rib turibsiz-ku, ayajon. Juda ham alomat qizdi. Ha? Rostdanmi? Rost. Unday bo'lsa qo'sha qaringlar, bolalarim. Voy, girgitdim bo'lay. O'zi borgulay. Tasadduq bo'lay. Ilohim baxtli bo'ling, qizim. Ser farzand, ser davlat bo'ling. Hay, dadasi, keling, fotiha bering. Voy, nega baqirayapsiz? Qo'rqmang, yeb qo'ymaydi, boring. O'zbek kinosining durdonasi, betakror asar. Undagi uch qo'shni ona simolaridan biri, Oyposhxonni qoyillatib ijro etgan O'zbekiston xalq artisti Maryam Yoqubova milliy san'atimizning asl darg'a ijodkorlaridan edi. Hayoti turfa tasodiflarga boy. Bolalikdan taqdir talo to'plaridan chiqib, o'z hayotini san'at bilan bog'lagan Maryam Yoqubova 1909-yilning 19-oktyabr kuni Buxoroda ishchi oilasida dunyoga keladi. Oilada go'dakligida nobud bo'lgan 3 o'g'ildan keyin tug'ilgan qizaloqqa Oyxon deb buvisining ismini qo'yishadi. Faqatgina keyinchalik vaziyat taqozosi bilan uning ismi Maryamga o'zgaradi. Jajji qizaloq qo'shiq kuylab raqs tushishni xush ko'rardi. Uning Xalirxon ismli xolasi Buxoro amiri saroyida taniqli raqqosa va qo'shiqchi sifatida dong taratgan va xolasinikiga mehmonga borgan 7 yoshli Maryam unga ergashib afsonaviy arkka boradi. Xolasining saroy mehmonxonasida Xorazm, Qo'qon xonlarining xotinlari oldida qo'shiq aytib, raqs tushishini ko'rgan jiyan bu manzaradan hayratga tushadi. Amir Olimxonning volidasi Eshonoyi bu qizcha o'yinga tushishni biladimi deya Maryamga ishora qiladi. Xalirxon savolga yo'q deb javob berar bermas, qizaloq ha bilaman deb yuboradi. Xola jiyanining raqsga tushishini bilish haqida xabar yo'qligini aytib, o'zini oqlashga kirishadi. Ammo Eshonoyi uning so'zlariga parvo ham qilmaydi. Saroy bekasi qizchaning qornini to'ydirib, kiyimlarini almashtirishni, u birozdan so'ng o'ynab berishini aytadi. Tushlikdan so'ng Maryam mehmonlar qarshisida raqs tushadi va amir onasining mehrini qozonadi. Eshonoyi, "Endi mening qizim bo'lasan" deb qizaloqni saroyda olib qoladi. Xalirxon esa uyiga jiyanisiz bir o'zi qaytadi. U xolasi Xalirxonni faqat katta bayramlarda uzoqdan ko'rardi xolos. Unga yaqinlashishiga qo'yishmasdi.
Hayoti shunday ertaknamo voqealar bilan boshlangan Maryam yoshi ulg'ayib, aqli to'lishgani sari saroydan ketib o'zi erkin san'atkor bo'lishni orzulaydi va bu maqsadiga yaxshi insonlar ko'magi ila erishadi. Tabiiyki, unga qadar navnahol Maryamning boshidan anchayin qiyin kunlar o'tgan. Shunday qilib, 15 yoshli qahramonimiz 1924-yilda Moskvada Sharq mehnatkashlari universitetida, so'ngra Ma'rifat uyida va kinorejissyor Boris Chaykovskiyning kinoaktyorlik studiyasida tahsil oladi. Moskvada 5 yil yashash va o'qish uning kelgusidagi ijodiy kamolotida muhim o'rin tutadi. Shu o'rinda arxiv fondimizda saqlanayotgan bir ovozli yozuvga e'tiboringizni tortsak. Moskvada o'qib yurgan vaqtim studentka edim, men chaqirishdi o'zbek filmiga, kartinaga keling deb, soyavon arabaga. Men ikki joyda o'qirdim, ham studiya kino aktyor, vecherni ham Rafaq. Sal kechga qolib keldim. Kelsam, boshqa rollarga odamlar olmadi, meni assistent qilib olishdi. Menga tajriba kerak edi. Shunda Rahim aka, Nabig'aniyev degan artistimiz, rejissyorimiz bor edi, Yo'ldosh Agzamov. Shular shu kollektivni ansamblda bor edi. Birinchi filmimiz o'sha Soyavon arava Qirg'izistonda bo'ladigan qirg'izlarning turmushidan olingan narsa. Maryam Yoqubova 1929-1932 yillarda Hamza nomidagi teatr qoshida tashkil etilgan ishchi sayyor teatrida mehnat faoliyatini boshlab, bu yerda sahnalashtirilgan spektakllarda asosiy rollarni ijro etadi. Ishchi sayyor teatri tarqatilib yuborilgandan keyin u Hamza teatrining asosiy tarkibiga o'tadi. Teatr rahbarlari uni Moskvaga Meyerholt nomidagi teatrga malaka oshirishga yuborishadi. Moskvadan qaytgach, 1933-1939 yillarda Sverdlov nomidagi musiqa teatrida faoliyat ko'rsatib, Gulsarada Ro'zvon, Farhod va Shirinda Mohinbonu obrazlarini yaratadi. Maryam Yoqubova 1939 yilda Muqimiy nomidagi O'zbekiston davlat musiqali teatriga ishga o'tib, to 1941 yilgacha u yerda qizg'in faoliyat ko'rsatadi. 1941 yilda Maryam Yoqubova Hamza nomidagi teatrga ishga taklif etiladi. Bu mashhur ijodiy jamoadagi ko'p yillik faoliyati jarayonida aktyor 100 ga yaqin rollarni muvaffaqiyatli ijro etadi. Ular orasida Sepsiz qiz asaridagi Agudalova, ona, Vanya tog'adagi Vaynitska, Hamlet va Otellodagi Malika Gertruda, yengil tabiatli Bianca va Emilia obrazlari ulkan iste'dod u mahorat bilan ijro etildi. Revizor komediyasidagi shahar hokimining xotini Tannos Anna Andreyevna, Momaqaldiroqdagi yoqimsiz, nihoyatda kaltafahm Fiklusha, Maysaraning ishi komediyasidagi dono va tadbirkor Maysara obrazlari ham keng tomoshabinlarning mehriga sazovor bo'ldi va matbuotda yuksak baholandi. Umuman yorqin, quyuq bo'yoqli hajvi rollarni me'yoriga yetkazib o'ynashda Maryam Yoqubova tengi kam aktyorlardan edi. Arxivimizda Maryam Yoqubovaning haqiqiy aktyor qanday bo'lishi kerakligi haqida aytgan so'zlari ham bor. Hamma dunyoda odamlar bo'lsa, hammasi har xil. Atti ham boshqa, pasotkasi ham boshqa, tovushi ham boshqa. Hech qachon odamlar bir-biriga o'xshamaydi. Rol ham shunday bo'lishi kerak. Rollar ham butun bir-biriga sira o'xshamasligi kerak. Kuni bitta artistamizni ko'rdim. Shu teatr rolda o'ynaganda nima ko'ynagi, nima ro'mol o'ragan bo'lsa, o'shaniki ikkinchi kartinada ham o'ynayapti. Voy, men aytdim, buni haqqimdan yaxshi emas bu dedim. Sizni ko'rgani keladimi odamlar dedim. Siz rol yaratgan bo'lsangiz, bu boshqa rol dedim, boshqa yaratingsiz dedim. Buni boshqacha kiyinishingiz kerak, boshqacha girim qilishingiz kerak. Mutlaqo xarakter boshqa bo'ladi. Endi o'qimagan bilan o'qigan aktyorlarning farqi katta bo'lar ekan, deysiz. Haddingizdan oshmang. Men hamma sirlaringizni bilaman. Piq, piq yig'laysiz, haytda kiyimsiz qolgan qizdek. Qo'lingizni chekkangizga tirab, uf tortasiz. Mana haligina darchadan qarab, nimalarni o'yladingiz, ha?
Meni ko'zimda qochib qutilib bo'lsiz. 1954-yili Maryam Yoqubova Gorkiy nomidagi rus drama teatriga ishga taklif etiladi. Uzoq yillar o'zbek teatrlarida samarali faoliyat ko'rsatgan aktyorning rus teatrida sahnaga chiqishi va asosiy rollarni o'ynashi hamda tomoshabinlar olqishiga sazovor bo'lishi noyob hodisa. Jumladan, Nozim Hikmatning bayramning birinchi kuni spektaklidagi Ferhunde obrazi Maryam Yoqubovaning rus teatri sahnasida erishgan jiddiy yutug'i bo'lgan. Maryam Yoqubova ijodida kino san'ati muhim o'rin tutadi. U O'zbekistonda birinchi bo'lib o'tgan asrning 20-yillaridayoq Moskvada kino sohasida ta'lim olgan professional o'zbek ayol aktyor edi. U 1925-yilda ilk bor Yax uy filmida suratga tushib, tashlandi qiz rolini maromiga yetkazib ijro etgan. 30-yillarda rejissyor Piotrovskiyning Tug'ishganlar filmida jurnalist, Tref xonim filmida yo'l ko'rsatuvchi rollarini ijro etadi. 1953-yilda rejissyor Latif Fayziyev Aleksandr Ginzburg bilan ijodiy hamkorlikda Hamza teatrida sahnaga qo'yilgan Boyla xizmatchi spektaklini ekranlashtiradi. Maryam Yoqubova bu asarda Xonzoda rolini ijro etadi. Boyning mol-u mulkini qo'lga kiritishni o'z oldiga maqsad qilib qo'ygan, ushbu yo'lda har qanday tuballik va pastkashlikdan ham qaytmaydigan Xonzoda xarakteridagi qabihlik va tuballikning mohiyatini aktyor ham psixologik, ham ijtimoiy jihatdan asosli ravishda aniq ko'rsata olgan. Shuningdek, Maryam Yoqubova opa-singil Rahmonovalar, Maftuning man, Mahallada duv-duv gap, Ganga qizi, Mashaqqatli yo'l filmlarida suratga tushadi. Uning kinodagi rollari katta yoki epizodik bo'ladimi? Dramatik yoki hajviy bo'ladimi? Aktyor uchun buning ahamiyati yo'q edi. Har bir rolga katta mas'uliyat bilan juda jiddiy yondashar va yorqin, esda qolarli obrazlar yaratar edi. Aha! Bu yerda ekansan-da, o'g'ri muttaham, qani ayt Savatımı kayırga koyduk. Polisya! Oh! Ben senge oğurlu kılıçı örgatıp koyamam. Polisya! Hazır koyun savatımını. Ne gelsin deysiz bolam? Savat koyun deyim. Koyun dükkanını siz geç yapın. Aha! Hala hammanın şerir kızlar degin. Hayır! Ne mege indemeysiz? Kudan tutarsın sizden yerini. O'z davrining to'siqlaridan mardonavor o'tib, Milliy teatr va kino san'atimizning asoschilaridan degan sharafli nomga sazovor Maryam Yoqubova bugun ham bu yo'lni tanlayotgan yosh iste'dodlar uchun mislsiz ibrat maktabidir. Xususan darg'a ijodkor bilan bir asarda yonma-yon turib ishlash baxtiga muyassar bo'lgan O'zbekistonda xizmat ko'rsatgan artist Gulchehra Sa'dullayeva xotiralari bilan hikoyamizni davom ettiramiz. Ben juda ham baxtli aktrisaman. Chunki meni baxtim nimada? Meni baxtim ana shu Maryam Yoqubovada, Yo'ldosh Azamovda, yana qaysi birlarini aytsam bo'ladi, Razzo Hamrayevda, Sora Ishonturayevada buyuk-buyuk darg'alar bilan bir paytda ijod qilib, o'shalarni ijodidan, san'atidan bahramand bo'lib, 17 yoshar qizcha edim o'shanda. Yoshgina go'dak ko'zlar bilan hayrat bilan ularni san'atini kuzatib turganimda, lol qolganimda meni baxtimda rahmatli ustozimiz Yo'ldosh Azamov to'satdan Zaynabni roliga taklif qildilar. Necha kirding? 17. Voy, juda ham ko'rinishing ham kichkina, o'zing ham kichkina qiz. Mayli, Zaynabga probasiz olamiz deb. Taqdirdan minnatdorman. Endi undan ham katta minnatdor bo'ladigan joyim taqdirdan Zaynabni qaynonasini roliga Maryam Yoqubova shunday ulug' aktrisa rol ijro etyaptilar-da. Endi bu undan-da katta baxt. Men bilan birgalikda shunday katta insonlar kichkinagina bir qizcha bilan rol o'ynaganini o'zi men uchun
juda katta bir tuganmas baxt edi. Birinchidan Maryam Yoqubova keng fe'llik, keng fig'illik deyishadi-yu. Qalblari daryo bir ajoyib inson bo'lganlar, ajoyib ayol bo'lganlar. Filmda qattiq qo'l qaynonani o'ynaganlar, lekin hayotda juda ham yumshoq, mehribon bir ajoyib onamdek aziz insonni o'ynaganlarki, juda ko'p joylarda qiynalganman. Chunki kinoda birinchi rolim Qodirning romanini ham, filmni ham adar to'ntar qilib yuborgan Zaynab bo'ladi. Bitta sahna bo'lyapti-da, Otabekni qizg'anib kumush kelyapti. Sen qizg'anginda kuyib yonib o'zingni bag'riga otgin. Er bermoq, jon bermoq dedilar Yo'ldosh aka. Faraz qila olmayman. Turmushga chiqmagan qizman, hali nima deydi? Sevgi nima, rashk nima, sevish nima, kuyish nima, yonish nima hali bilmayman. Bolalarcha beg'ubor paytlarim bo'lgan, nima qilishni bilmayman deb oxir yig'lavordim. Shoshmanglar dedilar Maryam opa. Shoshmanglar, hozir bu qizchani men o'zim tayyorlayman dedi. Chiroqlarni o'chirishdi, yonib turibdi, 40 ta 50 tasi chiroq o'chirildi. Quloqimga bitta narsa deb pichirladilar. Qani endi boshlaylar syomka. Motor deyishlarini bilaman. Qanaqa qilib rashkim qo'zg'alib, Otabekni bag'riga rashkdan yonib kuyib o'zimni otganimmi? Haligacha eslayman. Maryam Yoqubova kichkinagina bir qizga ishonib, 17 yoshga to'lgan to'lmagan qizchaga ishonib, uni haqiqiy Zaynab qilaman, kelin qilaman deb bir nima deydi, sumka to'la tillalarni olib kelgan. O'zlarini xususiy tillalarni olib kelib, filmdagi barcha quloqimdagi tillalar, haqiqiy qimmatbaho marjon, marvaritlar, haqiqiy tilla bilan yoqut zarlardan bo'lgan Maryam Yoqubovaga tegishli. Inson aziz bo'lgan mol-mulk, latta-lutta u anaqa shon-shuhrat emas. Insoniylik, mehr, muhabbat birinchi o'rinda bo'lgan Maryam opa uchun deb. Shuning uchun ham yaxshi ko'rib qolganman o'sha ustozni. Ha qizim, yo'l bo'lsin. Ketaman. Bas. Ular bo'lsa o'lib bo'ldim. Ketaman. Bu dargohni endi yelkamni chuqur ko'rsin. Hay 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 Zaynabxon, menga qarang. Ey sizni yig'ib oling jon bolam. Hay sizga nima bo'ldi? Menga qarang Zaynabxon. Zaynab, nima qilganinga? Bir kuni Alloh rahmat etsin, oxiratlari obod bo'lsin. Erkin aka Ahmedov degan ajoyib rejissyor bo'lganlar. Juda ham bir ajoyib inson. Ana shular chaqirib qoldilar-da. Gulchehradilar, qizim, paranji sirlarini Moskva uchun qilyapmiz. Sen xolisxonni o'ynaysan. Faqat rus tilida ijro etasan dedilar. Mastura Satayning rolini seni eng yaxshi ko'rgan ustozing, ular ham bilgan ekanlar-da. Ajoyib san'atkor ustozing, seni ikkinchi onang deb bilgan Maryam Yoqubova ijro etilsa, xursand bo'lib ketdim. Voy rahmat, rahmat. Hali o'ylab ko'risham yo'q. Hali epla olmayman Xolisxonni. 18 ga hali to'lmaganman. Epla olmayman, yana rus tilida. Haydari yigitimni o'zimi kursdoshim, oxiratlari obod bo'lsin. Mirzo Xitrahimov ijro etganlar, kursdoshim, ajoyib inson bo'lganlar. Ana shunday qadrli insonlar bilan bir vaqtda rol ijro etganman. Avvalambor taqdirdan minnatdorman. Qolaversa, yana bir bor yaratgandan minnatdormanki, ana shunday yoshligimdan buyuk odamlarni qo'lga tushib, o'shalarni san'atidan bahramand bo'lib, shularni havas qilib, shularni orqasidan ergashib, nomlarga umuman dog' tushirmaslikka harakat qilganman. Shularni yuzdan bir bo'lak bo'lsa ham, san'atidan, mahoratidan hech bo'lmasa Alloh menga ham bergin deb umr bo'yi shu paytgacha duo qilib kelganman. Maryam Yoqubova iste'dodining komediyaga, hazil mutoyiba, piching va hajviy bo'yoqlarga moyilligi uning nashtar, hajviy kino jurnallarida ijro etgan kichik-kichik rollarida ham o'z tasdig'ini topgan bo'lib, aniq, yorqin obrazlar yaratish talab etilgan bunday qisqa syujetlarda u bu murakkab va mas'uliyatli vazifani ham yaxshi ado eta olgan. Maryam Yoqubova ijodida radio ham alohida o'rin tutadi. U O'zbekiston radiosi tashkil bo'lgan birinchi kunlardan boshlab to umrining oxirigacha turli radio postanovkalarda, radio jurnallar va boshqa ishtirishlarda faol qatnashgan. 70-chi yillardan boshlab radioda bolalar uchun ertaklar o'qib, minglab yosh radio tinglovchilarining sevimli san'atkoriga, radio buvisiga aylangan.
Bolalarning ichki dunyosini chuqur his etgan Maryam Yoqubova ertaklarni shu darajada chuqur samimiyat va xushchaqchaqlik bilan yoqimli ohangda o'qir ediki, radio tinglovchilar uning bu noyob iste'dodiga qoyil qolardilar. Assalomu alaykum aziz bolajonlarim. Bugun men sizlarga do'stlik haqida bir ertak aytib beraman. Jingina o'tirib quloq solinglar. Bor ekanda yo'q ekan, katta o'rmon yoqasida bir kuchuk bilan mushuk yashar ekan. Ular bir-birlari bilan juda inoq, do'st bo'lib bir joyda turishar ekan. Kuchukning oti Oqtosh, mushukning oti esa Mosh ekan. Tinglaganimiz siz u bizni bolalik chog'lariga yetaklagani rost. Beg'ubor ishonch bilan eshitganimiz u ertaklar ta'sirida tarbiya topishimizda el suygan, ardoqlagan san'atkor Maryam Yoqubovaning hissasi ulug'. Zero qalbga yaqin ovozi, samimiy rollari bilan mehrimizni qozongan bu ijodkor xotirasi muxlis yuraklarda barhayot. Siz xotira uyg'onsa go'zaldir eshitirishini tingladingiz. E'tibor uchun tashakkur.